Bir qator fuqarolarning huquqni muhofaza qiluvchi organlarga qilgan murojaatlari yuzasidan olib borilgan tergovga qadar tekshiruv harakatlari natijasida Urganch shahar Ichki ishlar boshqarmasi huzuridagi tergov bo'limi tomonidan 1980-yilda Urganch shahrida tug'ilgan Rozmetov Furqat Sultonnazarovich va 1992-yilda Urganch tumanida tug'ilgan Avezov Azamat Ro'zimbayevich va boshqalarga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 139-moddasi 3-qismi A, G bandlari, tuhmat 165-moddasi 3-qismi A, V bandlari, tovlamachilik 168-modda 4-qism A, V bandlari, firibgarlik 198-moddasi 3-qismi ekinzorlarni, o'rmonlarni, daraxtlarni yoki boshqa o'simliklarni shikastlantirish yoxud nobud qilish 228-moddasi 2-qismi B bandi va 3-qismi hujjatlar, shtamplar, muhrlar, blankalarni tayyorlash, ularni qalbaklashtirish, sotish va ulardan foydalanish 229-modda o'zboshimchalik 244 prim 6-modda 3-qismi V bandi yolg'on axborot tarqatish moddalari bilan jinoyat ishi qo'zg'atildi. Mazkur jinoyat ishi doirasida Rozmetov Furqat Sultonnazarovich va Avezov Azamat Ro'zimboyevichlar ehtiyot chorasi sifatida qamoqqa olingan. Aziz yurtdoshlar, sizdan yuqoridagi shaxslarning xatti-harakatlari natijasida biron bir tarzda jabr ko'rgan bo'lsangiz, Urganch shahar Ichki ishlar boshqarmasi huzuridagi tergov bo'limiga murojaat qilishingizni so'raymiz.